bundan oldingi darsimizda terining yuqori qavati epidermis haqida gaplashgan edik bugun esa terining ostki qavatlari derma hamda gipoderma haqida gaplashamiz shunday qilib epidermisdan keyin keluvchi ikkinchi qavat bu derma qavati hisoblanadi hamda derma qavatining ikkinchi nomi xususiy teri qavati deb ham ataladi derma qavati bevosita bazal membranani ostida joylashadi avvalgi darsimizda esa epidermisni bazal membranani ustida joylashadi deb aytib o'tgan edik hamda mana bu grafigimizga qaraydigan bo'lsak bu yerda derma qavati ya'ni mana bu yerdagi ikki qavat bevosita bazal membranani ostida joylashgandir dermaning o'zi bevosita ikki qavatdan iborat bo'ladi hamda bazal membranani shundoqqina ostida joylashgan birinchi qavat bu so'rg'ichli qavat hisoblanadi so'rg'ichli qavat hamda so'rg'ichli qavatdan so'ng dermaning ikkinchi qavati ya'ni to'rsimon qavat keladi bazal membranani ustida joylashgan epidermis to'qimasi epitelial to'qimadan iborat uni ostidagi derma qavati esa bevosita biriktiruvchi to'qimadan iborat bo'ladi hamda bu yerda organizmda uchrovchi qonuniyat kuzatiladi ya'ni barcha epitelial to'qimalar bazal membranani ustida joylashadi shu jumladan epidermis ham bazal membranani ustida biriktiruvchi to'qima esa bevosita bazal membranani ostida joylashgan bo'ladi endi agar dermani so'rg'ichli qavatidan boshlaydigan bo'lsak so'rg'ichli qavat siyrak tolali biriktiruvchi to'qimadan iborat va keling bu yerga ushbu siyrak tolali biriktiruvchi to'qimani yozib qo'yamiz hamda ushbu siyrak tolali biriktiruvchi to'qima xuddi mushaklar kabi aktin oqsili hamda fibroblastlardan iborat bo'ladi va bunda qo'shimcha fibroblast hamda aktinga qo'shimcha bu yerda elastin desmin hamda laminin oqsillari bo'ladi ushbu qavat siyrak tolali biriktiruvchi to'qimadan iborat bo'lganligi tufayli bu yerdagi tolalar juda kam ya'ni o'zini nomidan ham ma'lumki ular siyrak bo'ladi va shu sababli ushbu so'rg'ichli qavatda joylashgan elementlar hamda tuzilmalar harakatchan ko'rinishga ega bo'ladi va o'zini holati va shaklini o'zgartirishi mumkin so'rg'ichli qavatning asosiy tuzilmalariga kapillar to'r kiradi bunda arteriolalar bevosita kapillarlarga davom etadi hamda kapillarlar yig'ilib venulalarni hosil qiladi hamda aynan mana shu yerda joylashgan kapillar torida modda almashinuvi hamda gaz almashinuvi sodir bo'ladi bunda bu yerda hosil bo'lgan hamda ajralayotgan oziq moddalar hamda kislorod bevosita terining yuza qatlami ya'ni epidermisga qarab harakat qiladi chunki epidermisning o'zida hech qanday qon tomirlar joylashmagan va bu epidermis faqatgina dermada joylashgan ushbu kapillar tomirlar orqali oziqlanadi hamda bu yerda hosil bo'lgan qoldiq mahsulotlar bevosita dermaga qaytadan so'riladi va mana bu yerda venulalarga ushbu qoldiq mahsulotlar hamda karbonat karbonatangidrit so'rilib ushbu epidermisdagi ortiqcha mahsulotlar bu yerdan olib ketiladi kapillyarlar bilan birgalikda so'rg'ichli qavatda nerv hujayralarining nerv oxirlari joylashgan bo'ladi hamda aynan mana shu nerv oxirlari tufayli biz terimizdagi og'riq sezgisi hamda taktil sezgisini qabul qilamiz hamda bir narsani yodingizda saqlashingiz kerakki ya'ni so'rg'ichli qavatda faqatgina nerv oxirlari joylashgan ularning tanasi esa ancha chuqurroqda ya'ni teri ostida joylashgan bo'ladi endi dermani ikkinchi qavati ya'ni to'rsimon qavatga o'tamiz to'rsimon qavat so'rg'ichli qavatdan farqli ravishda zich tolali biriktiruvchi to'qimadan iborat bo'ladi hamda bu yerda joylashgan uh, elastik hamda zich tolalar teri sathiga parallel hamda qiyshiq tarzda yo'nalgan va shu sababli bu yerda joylashgan elementlar hamda uh, tuzilmalar fiksatsiyalangan ya'ni qotirilgan holatda bo'ladi to'rsimon qavatni asosiy tuzilmalariga bu yerda joylashgan ter bezlari hamda boshqa ekzakrin bezlar kiradi hamda bu bezlarning o'zi bevosita to'rsimon qavatda joylashgan bo'lsa ham ularning naylari teri sathiga ya'ni epidermsni sathiga qarab ko'tariladi va terini yuzasiga ochiladi hamda ushbu bezlar ishlab chiqargan sekret bevosita tashqi muhitga ya'ni terini tashqarisiga ishlab chiqariladi ter bezlardan tashqari to'rsmon qavatda sochlarni follikulalari ya'ni ildizlari joylashgan hamda sochning tolalari ham bevosita epidermsni yuzasiga qarab yo'nalgan bo'ladi hamda teri sathidan ko'tarilib turadi ushbu sochlarni hamda tuklarni fallikuliga bevosita ushbu tuklarni tiklovchi yoki tortuvchi mushak ham birikib turadi va u tuklarni tikka bo'lishida xizmat qiladi ba'zida e'tibor bergan bo'lsangiz hayajon qo'rquv holatlarida tanadagi tuklar tikka bo'lib ketadi va bu holatni aynan mana shu mushak ya'ni tuklarni tiklovchi kichik mushak ta'minlaydi hamda terining so'nggi qavati bu gipoderma qavati hisoblanadi hamda bu qavatning ikkinchi nomi teri osti yog' kletchatkasi va ushbu nomni o'zidan ham ma'lumki gipoderma qavati bevosita yog' to'qimasidan iborat bo'ladi ya'ni keling bu yerga ushbu yog' to'qimasini mana bunday tarzda chizib qo'yamiz bu yerda gipo prefiksi osti degan ma'noni anglatadi de, hamda gipoderma bu derma ostidagi qavat hamda bu qavatning ikkinchi nomi yuqorida aytib o'tganimizdek teri osti yog' kletchatkasi ushbu ter osti yog' qatlamining ya'ni ter osti yog' kletchatkasining qalinligi turli insonlarda har xil bo'ladi ya'ni ularning faolligiga hamda hayot tarziga qarab ushbu terosti yog' qatlami har xil bo'lishi mumkin ushbu ter osti yog' qatlamining birinchi vazifasi o'ziga tashqi ta'sirlarni hamda zarbalarni qabul qilishdir kunfu panda multfilmida shunday agarda esingizda bo'lsa navbatdagi vazifasi bu to'qimalarni chegaralash hamda organizmdagi ortiqcha energiya ter osti yog' qatlamida yog' ko'rinishida saqlanadi ya'ni ter osti yog' kletchatkasi yog' zaxirasi bo'lib xizmat qiladi shunday qilib bugun biz terini barcha qatlamlari bilan tanishib chiqdik terini ostida esa mushak qatlami hamda suyak joylashgan bo'ladi hamda tanani turli qismiga qarab mushak qavati turlicha bo'lishi mumkin endi keling mavzuni klinik muhim qismini ham ko'rib chiqamiz masalan kuyish kasalligini olamiz kuyish kasalligida terini qaysi qatlami jarohatlanganligiga qarab kuyish darajasini aniqlasa bo'ladi va keling hozir ularni birma bir, -bir ko'rib chiqamiz agarda terini birinchi qavati ya'ni epidermis qavati jarohatlanadigan bo'lsa bunda birinchi darajali kuyish kuzatiladi hamda bunda agarda teriga qaraydigan bo'lsak bunda terini qizarishi hamda terini yuzasida mayda pufakchalarni paydo bo'lishini ko'rishimiz mumkin bundan tashqari birinchi darajali kuyishda turli xil darajadagi og'riqlar kuzatiladi chunki dermadagi nerv oxirlari hali jarohatlanmagan va shu sababli teri hali og'riqni his qila oladi agarda də kuyish derma qavatigacha yetib kelgan bo'lsa bunda ikkinchi darajali kuyish hisoblanadi hamda bunda o'lchami kattaroq bo'lgan pufakchalar hosil bo'lishi mumkin shu bilan birga birinchi darajali kuyishdan farqli ravishda bu yerda og'riq unaqa kuchli bo'lmaydi chunki bunda nerv oxirlari ham kuyib ketgan bo'ladi hamda og'riq sezgisi pasaygan yoki umuman bo'lmasligi mumkin hamda kuyish gipoderm yoki terosti yog' kletchatkasigacha yetib kelgan bo'lsa bunda uchinchi darajali kuyish hisoblanadi bunda ham og'riq bo'lmaydi hamda to'qimalar qora tusga kiradi chunki kuyish yog' mushak hattoki suyakkacha yetib boradi va to'qimalar qora tusga kiradi teri qavatlarini yaxshi bilish kuyish kasalligida diagnozni ya'ni tashxisni aniq qo'yishga yordam berar ekan